Diqqat ta'ziya, og'ir judolik. O'zbekiston xalq artisti afsuski vafot etdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, siz ham o'z ta'ziyangizni izhor qilish uchun video rolik ostiga bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, o'zbek san'ati og'ir judolikka uchradi. O'zbekiston xalq artisti Nuriddin Hamroqulov 77 yoshida vafot etdi. Bu haqida Madaniyat vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Biz kanalimiz nomidan ustozning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz.